Avvala assalamu aleyküm, hürmetli tamaşamiller, hürmetli hamyurtlar. Meni murojaat qilishga, ayniqsa deputat Rasul Kusherbayevga bevosita murojaat qilishga ilmim va vijdonim shunday talab qildiki, bunga o'zim qarab tura olmadim, chunki shu yangi qurilayotgan O'zbekistonni bir faol fuqarosi sifatida, yurist sifatida, huquqshunos sifatida o'zimni bir buna qilib aytganda pozitsiyamni, munosabatimni bildirish uchun ushbu intervyuga jazm qildim. Kuni kecha ommaviy axborot vositalarida turli xildagi video roliklar, turli xildagi chiqishlar, turli xildagi bahsga, munozalarga sabab bo'ladigan har xil mana ko'rsatuvlar, chiqishlar qilindi. Jumladan Respublika Oliy Majlisini Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayevlarning chiqishlari biz kuzatdik. Men ham yuristman. Yoshim 60 yoshda. Pensiyaga chiqqanman. Hozirgi paytda shu Surxon Kotton tekstil klaster xorijiy korxonasida ishlayapman. U kishiga bermoqchi bo'lgan birinchi savolim shundan iboratki, mana chiqish qilibdilar juda yaxshi. Men avvalo uzr so'ragan oldida bir narsani ta'kidlamoqchiman. Bu yerda bu chiqishimda mening murojaatimda kimnidir obro'siga tegish, kimnidir uni mavqeini tushirish, nomini bog'lash degan past niyatlar yo'q. Men o'zimni bir fuqarolik pozitsiyamdan turib bir nechta savollarni bermoqchiman. Menga noma'lum bo'lgan bir qiziqarli bo'lgan birinchi holat shuki, mana hammamiz uchun haligi tanish bo'lgan Rasuljon, yoshlari mendan ancha kichik, Rasuljon desam xafa bo'lmasa kerak. O'zlari chiqishlarida u kishi Oliy Majlis Qonunchilik palatasini deputati sifatida gapiryaptilarmi yoki shu O'zbekistonni taraqqiyoti uchun jonkuyar bir fidoyi fuqarosida sifatida munosabat bildiryaptilarmi? Buni avvalo o'sha chiqishlardan oldin aytsalar, menimcha yaxshi bo'lar edi. Bunday deyishimga bir nechta sabablar bor. Chunki u kishining chiqishlaridagi yoritilgan masalalar, mana tomoshabinlarni e'tiboriga havola qilinayotgan savollar borki, bularning ko'pchiligi jamoatchilikni ichida turli xildagi oxirgacha yetib bormagan savollar vujudga kelishiga qolaversa, davlatni, hukumatni siyosatiga bo'lgan har qanday munosabatlar kelib chiqishiga sababchi bo'ladi deb o'ylayman. Nima uchun? Mana u kishi aytayaptilarki, o'zlari chiqishlarida fermerlarning qonuniy faoliyatiga to'sqinlik qilib degan jumlani ishlatganlar. Bu yerda qonuniylik haqida gapirganda avvalo men o'ylaymanki, yurist odam, u kishi ham mana Rasuljon ham yurist ekanlar, kasblari, diplomlari bor ekan. Bu yerda avvalo har bir faktni, har bir holatni xolisona tegishli hujjatlar asosida baho berib, joyiga chiqib kerak bo'lsa o'rganilganda va baho berilganda munosabat qilinganda, menimcha to'g'ri bo'lar edi. Nimagaki uzoqdan turib kimnidir gapi bilan, kimnidir gapiga ishonib agar yurist sifatida munosabat bildirilsa, bunda adolatsizlik bo'lib qolishi mumkin. Hozirgi holatdan xuddi shunday bo'lgan. U kishi nimaga mana Surxon Kotton tekstil klasterini barcha rekvizitlari ochiq ma'lumotlarda, tarmoqlarda ham mavjud. Hamma joyda bor. So'raganlarda ham mana o'sha hozir zulm qilinyapti deb iddao qilingan fermerlarni qo'lida ham bor. O'sha olim Tropovni ham qo'lida mani telefonim bor. Nortojchi Qultirayevni ham qo'lida mani telefonim bor. Barcha fermer o'sha norozi bo'ldi deyilayotgan fermerlarni qo'lida mani telefon raqamim bor. Bir og'iz telefon qilib, qani uka, yo aka, yo og'ayni mana shu tashkilotda ishlar ekansiz. Mana shunaqa holat bo'yicha menga murojaat qilishyapti. Shu masalada siz mana bu savollarga nima deysiz deganlarida edi. Bunday noxush chiqish bo'lmas edi. Noqishligi ham shundan iboratki, xalqni adolat hozirgi kundagi O'zbekistonda o'rnatilayotgan huquqiy mezonlarni, ya'ni har bir harakatga nisbatan berilayotgan baho va unga ko'rilayotgan
Mesela noqonuniy harakatlarga nisbatan ko'rilayotgan choralarga shubha tug'dirilmas edi. Keyingi masala, bu kishi o'zlari chiqishlarida aytibdilarki, topshiriq deb. Ya'ni ichki ishlar yoki huquqni muhofaza qiluvchi idoralarga qanaqadir kimdir topshiriq bergan degan ma'nodagi bir holat sujet ketgan. Xo'p, agar shunday topshiriq bo'lgan bo'lsa, shunday topshiriq bergan odam kim? Yoki bu haqda biror-bir qo'llarda ma'lumot bormi? Buni asosida berish kerak. Topshiriq berildi deb buni o'rtaga gap tashlab yuborib, odamlarning o'rtiga tumanni, buni aytganda haligi vasvasa solish kerak emas. Bizning maqsadimiz ikkala tomonni kelishtirib, tinch aholini tinchligini, osoyishtaligini saqlagan holda ishni tashkil qilishmi yo ikki tomon o'rtasida bo'g'izg'o adovatni qo'zg'ashmi? Mana ana shu joyiga ham tushunmadim. Nima uchun mana shuncha katta salohiyat, bilim va yuridik ma'lumotga ega bo'lgan Rasuljon, nima uchun siz o'sha fermerlardan so'rab ko'rmadingiz? Qani bu klaster kulgungacha tumanda qancha paxta yetishtirilgan? Vaholanki 2020-yilning yakuni bo'yicha, agar bilmasangiz bilib qo'ying, eng respublikadagi past ko'rsatkich Surxondaryo viloyatining Qiziriq tumanida bo'lgan. Paxtadan 32% reja bajarilgan. O'rtacha hosildorlik 7 dan 11 sentnergacha kelib tushgan. Nima uchun balbaniteti 70-60 bo'ladigan darajadagi yerlardan bunday hosil olinganligi sababini so'rab ko'rdingizmi? Qiziqdingizmi? Klaster kelgunga qadar bu yerdagi ijtimoiy ahvol, sotsial ahvol qanaqa ekanligi bilan qiziqdingizmi? 475 ta fermer bo'lib tumanda bir dona jamoat oshxonasi, bir dona jamoat hammomi, qo'pol qilib aytganda bir dona jamoat hojatxonasi bo'lganmi? Yo'q-ku, bo'lmagan-ku. Hozirgi kunda klaster kelganidan keyingi ijobiy o'zgarishlar haqida so'radingizmi? Xalq bilan uchrashdingizmi? Nimaga bir tomonlama xulosa chiqarishga shoshilib, bunaqa haligi xalqning o'rtasiga nima deydi, tarafkashlik bo'lib ketib qolyapti? Yoki tumanda 120 ming aholi bor. Qiziriq tumani 14 ta fermer degani emas. To'g'ri, ularning ham oilasi, bola-chaqalari bor. Biz uni bilamiz. Nega siz savol bermayapsizki? Masalani boshqacha yechimi bormi deb nimaga o'rtaga savol qo'ymayapsiz? Tuman hokimi, tuman ichki ishlari, prokuratura yoki boshqa mutasaddi idoralar, viloyat rahbarlari tomonidan bu masala bir necha marta mana shu fermerlarni chaqirib, ular o'rtasida muhokama qo'yilgan. Nima sababdan mana shu muhokama paytida biz aytayapmiz, mana oilaviy pudrat shartnoma asosida ishlagan sizga o'xshagan sobiq fermerlar 40 sentnerdan 45 sentnerdan paxta yoki g'alla hosillarini 60-70 sentnerdan yetishtirib, o'sha ta'sischini Gentra yoki boshqa mashinalarni olib, yaxshi hayot kechirib yuribdi, farovon hayot kechirib yuribdi. Nima uchun bular bunga norozi? Maqsad nima? Kerak bo'lsa sizga 100 gektar yer beramiz, siz 70 gektar yer ustida 2 yildan buyon tortishasiz. Kerak bo'lsa sizga 100 gektar yer beramiz deb biz taklif qilganda nimaga norozi bo'lishyapti? Nimaga bu masalalar bilan hech kim qiziqmayapti? Bunday norozichiliklarni chiqarish, xalq orasida mana bunoqqa tashvishli kunlarni chiqarishga kim bundan manfaatdor? Nima uchun siz bizni mana bu takliflarimizni eshitib ko'rmadingiz yoki eshitishga qiziqmadingiz? Keyingi men e'tiborni qaratmoqchi bo'lgan holat, mana hozir hamma joyda jar solib aytilyaptiki, bu fermerlarni qonuniy qarori bor qo'lida degan vaj iddao qilinyapti. Shu yuzasidan biroz to'xtalsak va hujjatlarga murojaat qilsak. To'g'ri, 2021-yilning iyun oyida Termiz tumanlararo ma'muriy sudi tomonidan sudga murojaat qilgan 14 nafar fermer xo'jaligi rahbarlarini Qiziriq tuman hokimining 1470-sonli qarorini unga tegishli qismini haqiqiy emas deb topish haqida qarori qabul qilingan. Avvalo sudni qabul qilingan qarorini muhokama qilishdan yiroq bo'lgan holda bitta faktni aytmoqchiman. Xuddi shu sudning, ya'ni Termiz tumanlararo sudining o'sha sudya, o'sha sud 2022 yil 20-yanvar kunidagi ajrimi mana qo'limda turibdi.
Bu acilim hamma joyda bor. Ommaviy axborot orqali ham tarqatilgan, boshqa biz o'zimizni munosabat bildirgan majlislarda, muhokamalarda ham ko'rsatganmiz. Bu haqda tegishli idoralarni hammasiga o'zimizning fikrimizni ham bildirganmiz. Nima uchun mana shu qaror sudni, Termiz tumanlararo sudini 22-20 yanvar kunidagi ajrim haqida siz so'ramayapsiz yoki bilmaysizmi bu haqda? Mana men hozir o'sha hozir aytib o'tgan Termiz tumanlararo ma'muriy sudining 2022-20 yanvar kunidagi Parda Turopov fermer xo'jaligi bo'yicha chiqargan ajrimidan iqtibos keltirib o'taman. Ajrim hal qiluv qarorini ijrosini ta'minlashni rad etish haqida. 2022-20 yanvar kuni Termiz tumanlararo ma'muriy sudining sudyasi Bobo Murotova arizachi Parda Turopov fermer xo'jaligining javobgarlar Qiziliq tuman hokimining 20-21 dekabr kungi Q1477 sonli qarori va Surxondaryo viloyat hokimining 21 aprel 2021 yildagi Q304 sonli qarorlarni o'ziga oid qismini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi arizasiga asosan qo'zg'atilgan falon sonli ma'muriy ishlar bo'yicha qabul qilingan Termiz tumanlararo ma'muriy sudining 21-12 iyul kunidagi hal qiluv qarorlari ijrosini ta'minlash to'g'risidagi arizasini ko'rib chiqib, quyidagilarni aniqladi, deyapti-da. Mana bu yerga kelib, demak aytyapti. Sud hujjatlarini va arizachi Parda Turopov fermer xo'jaligi rahbari Turopovning hal qiluv qarorlarini ijrosini ta'minlash to'g'risidagi arizasini o'rganib chiqib, quyidagilarga ko'ra arizachining arizasini qanoatlantirishni rad etishni lozim topadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 20 avgust 21 yildagi 534 sonli qarori bilan Qiziliq tuman hokimligi zaxirasiga olingan 24300 gektar shundan 22400 ming gektar ekin maydoni, 386 gektar yo'llar, 542 gektar ariq va zovurlar yer maydoni Surxon Cotton Textile Cluster MCJ'ga ajratib berilganligi aniqlandi. Bundan tashqari, Toshkent tumanlararo ma'muriy sudining 2021 yil 2 dekabrdagi hal qiluv qaroriga ko'ra arizachi Parda Turopov fermer xo'jaligining javobgar O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasiga nisbatan Vazirlar Mahkamasining 21-28 avgustdagi 534 sonli qarorining o'ziga tegishli qismini haqiqiy emas deb topish haqidagi arizasi qanoatlantirishdan rad etilgan. Buni albatta bilsangiz kerak. Mazkur holatda sud arizachi Parda Turopov fermer xo'jaligining javobgarlar Qiziliq tuman hokimining 20-21 dekabrdagi 1477 viloyat hokimining 304 sonli qarorlarini o'ziga oid qismini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasiga asosan qabul qilingan Termiz tumanlararo ma'muriy sudining 21 yil 12 iyul kunidagi hal qiluv qarorlari ijrosini ta'minlash to'g'risidagi arizasini qanoatlantirishni rad etish lozim deb topadi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, hamda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy sud ishlarini yuritish kodeksining 95-166 moddalarini qo'llab sud ajrim qildi. Arizachi Parda Turopov fermer xo'jaligi rahbari Turopovning Termiz tumanlararo ma'muriy sudining 21 yil 12 iyul kunidagi hal qiluv qarorlarini ijrosini ta'minlash to'g'risidagi arizasi qanoatlantirishdan rad etilsin. Buni kimdir oddiy fuqaro, huquqiy ma'lumotga ega bo'lmagan boshqa bir kishilar tushunmasligi mumkin, lekin yurist sifatida siz tushunmasligingiz mumkin emas. Xuddi shunday Termiz tumanlararo ma'muriy sudining ajrimi boshqa fermer xo'jaliklarining rahbarlarining arizalariga asosan ham chiqarilgan va qabul qilingan. Men mana shu o'zimni sizga murojaatim davomida yana bir narsaga e'tiboringizni qaratmoqchimanki, nimaga jazava qilib fermerlarning huquqi paymol qilindi, joyga chiqib o'rganmasdan, hujjatlarni tekshirmasdan deyiladi-yu. Lekin chet el investori haqida, mana o'zingizni chiqishingizda chet investitsiya va investorlarni O'zbekistonga kelish haqidagi masala bo'yicha ham gapirib o'tgansiz. Shu narsaga avvalo sizni o'zingizdan bir e'tibor qilsangiz yaxshi bo'lardi bunaqa munosabat bildirishdan oldin. O'zbekiston Respublikasi prezidentini tashabbuslari bilan chet ellik investorlarni O'zbekistonga kelishini ta'minlash, ularni mana shu bizning iqtisodiyotimizni
yaxshi yo'lga qo'yish, xalqimizni farovon hayot turmuş darajasini ta'minlash, iqtisodiyotimizni yangi pog'onaga ko'tarish, qolaversa yangi O'zbekistonni qurish ishlarida chet el investorlarini ham ishtirokini ta'minlash maqsadida say harakatlari bilan, u kishining tashabbuslari bilan, Shavkat Miromonovichning tashabbuslari bilan va siz va sizga o'xshagan deputatlar Oliy Majlisda qo'l ko'tarib tasdiqlagan O'zbekiston Respublikasi 2019-yildagi dekabr oyida qabul qilingan investitsion faoliyat va chet el investorlar haqidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni mavjud. Shu qonunda davlat O'zbekiston Respublikasi davlat sifatida, davlat hukumat darajasida chet el investorlarini O'zbekiston Respublikasidagi faoliyatini kafolatlab bergan, garantiyalarini bergan. Nega siz ha deb mana bu 4ta fermer haqida jon kuydirib gapirasiz-u? Lekin O'zbekistonga bir dona kes mashinasini keltira olmagan shu kungacha odamlar haqida mana gapiryapsiz? Mayli. Biz hech qanaqa ularga bir xusumatimiz yo boshqa narsamiz yo'q. Lekin har bir kishini qilgan ishiga uni natijasiga qarab gapirish kerak. Bizning Surxonkotdan tekstil klaster korxonamiz 200 ta 3 million evrodan ziyod pulga Belarusiyadan 200 ta Belarus traktorlarini 80 traktorlarini olib keldi. 27 ta kes mashinalar, kombaynlar, bug'doy o'radigan kombaynlar butun O'zbekistonga 22 yil davomida kelgan barcha kes g'alla o'radigan kombaynlar faqatgina Surxondaryoning Qiziliq tumaniga olib kelindi. Bundan tashqari mana lazerli planirovkalar, boshqa mana silkalar, Fransiyadan olib kelgan narsalar bular ish emasmi? Paxta terish mashinalarini ham gapirmay qo'yaveraylik. Paxta terish mashinalari butun Surxondaryo viloyatini siz bir so'radingizmi, surishtirib ko'rdingizmi? Bir dona paxta terish mashinasi mavjudmi yoki yo'qmi? Biz shunaqa paxta terish mashinasidan 10 tasini olib keldik. Eng achinarlisi 120 ming aholini ichidan faqatgina 14 tagina fermerni yoki qaysi bir fermerni gapi tinglanyapti-yu, bu yerdagi asosiy xalq so'ralmayapti hech narsa. Bizni qiziqtiradi. Mana shu kun ertalab yolg'on bo'lsa kelsangiz agar, xudo xolasa inshaalloh men sizni uchrashtiraman. Bir To'ra aka degan Qiziliqdagi bir fuqaro, bir vijdonli, bir faol fuqaro kelib aytayaptiki, Oqil aka, nima qilaylik? Men juda uyalib ketyapman. Bu 14 ta fermer degani Qiziliq tumani emas-ku. Bizda ham bor-ku, yo biz boshqa xalq ko'chib ketsinmi bu yerdan deb. Hamma biladi-ku deydi. Fermerlar shu kungacha xalqni somon va g'o'zapoya bilan boqib keldi. Ish haqiga biron so'm pul bergan emas. Siz hozir mana so'rab ko'ring, navbur yog'di degan o'sha arza qilib borgan fermerlarning ichida navbur yog'di degan MCJ bor. Shuni boshliq bor, rahbari Abduvoid Mahmadiyorov. Shu kishini korxonasini vedomstvini kerak bo'lsa bir surishtirib bir aniqlangchi, nechta kishi ishlaydi? 6 dona kishi ishlaydi. Birinchi 42 gektar yerga. Nima, boshqalar ishlamasligi kerakmi? Boshqalar yashamasligi kerakmi? Vaholanki 2021 yildan to hozirgi kungacha ular o'sha yilning o'zida biron tuman hokimining razmishini haqida qarori yo'q, biron bir ruxsati yo'q, qishloq xo'jalik bo'limida biron bir ularga belgilangan bir reja narsa yo'q. Hammasi haligi xaridorgir qishloq xo'jalik mahsulotlarini ekib sotish bilan o'zining cho'ntagiga pul qapaytirish bilan ovora. 20 gektar yerga dehqonchilik qilay deb arza bergan fuqarolar sonini ko'rmoqchi bo'lsangiz, marhamat sizdan iltimos, bir keling bizni klasterga. Men sizga arizalar to'plangan papkani ko'rsatay. Oilaviy pudrat bo'lib ishlaylik. Bizga ham imkoniyat bering. Mana odamlaringizga yaxshi oylik to'layapsizlar degan nechta odam bor. Mana shu yana o'sha nimaning ichidan misol keltiraman. Madina Ilhom qizi degan o'sha 14 ta fermerning ichida yigit bor. Men u kishini juda hurmat qilaman. Mo'mini Bahromjon degan yigit. Deputat o'zi, juda aqlli, tadbirkor yigit. Men juda hurmat qilaman u kishini. Mana shu yigitdan bir so'rab ko'ring. O'zi og'zi bilan aytgan. Qiziliq paxta tozalash hissadorlik jamiyatiga, paxta zavodiga bundan 4 yil oldin topshirgan paxtasini hozirgi kungacha olgan emas. Hozirgi kungacha olgan emas. Qo'liga qog'ozlar qat-qat bo'lib ketgan. Bu yerda yana o'sha chiqish davomida Qiziliq tumanida mafiya, zo'ravonlik degan har xil so'zlar ishlatilgan. Endi siz deputat sifatida maylayman, bunday gaplarga tilga erk berib yuborish kerak emas. Mafiya nimaligini yurist sifatida siz yaxshi bilasiz. Mafiya u boshqa narsa.
O mafyalar, kaysa bir çiğit evlatlar da var, ana ular mafya. Bir de hamma dehkon, mihnat yaşı adam. İş olmasayız, kelin, ben sizi körsetemem. Bir de adamla kanak kılıp işler, kanak akun keçiretkenliğine. Yana bir halat. Mani yana bir acablandırken yana bir halat var. Siz haberiniz var mı yok mu ben bilmeyim. Lekin bana o şey, oğlum Tropov'nı, Parda Tropov, firmalar hocalığın rehberi bilen bugün bana bu incident. Yok ki ondan ki ingi günde, o şey hazır istatıp etken nabur yoktu. MÇC'nin yerinde bugün incidentte, o şehirdeki fukaralar, içki işler, hodumları bir de tartıp bozulmasın. Cemaat tartıbı üzülmesin. Siz yürüyüş sıfatı bilirsiniz. İşte dalayam cemaat tartıbı, cemaat joyu diye soplanadı. Önde 15'te herkıl adam toplandı mı, işte cemaat joyu soplanadı. İşte yerden uyat söz bilen bir ona hakaret kılış mümkün emez. Dalay bugün takdirde. Çünkü o cemaat joyu, köpçülük toplanan joy. Uşa hodumlar, içki işler hodumlarını, halatını tartıbıya soluş ve öbürde bir nakonuna hareket bulmasını olduğunu oluş için traktörün olduğundan çetrakı öteyim diyen hodumlarını gel nispeten kuç işletip onu maksus kimini pagonunu yırtıp ulaştırıp yuvardı. Bu ne demek ki bu? Bu kanaka zoravonlik. Ne için siz özünüzü çıkışınızda bu zoravonlik hakkında yapmayasınız? Eğer bilmeseniz ne için gelip tanışmayasınız? Yok ki ne için söylemeyasınız? Süt kararları becerilmeyaptı ve bir neşte halatlarını prokuratura ve başka idareler hakkında ait yapsız. Ne için Termiz tumanlar arı mamuri sudunu ben hali kürsüdüm etken acilimi bu içe ne için çora görülmeydi, iş görülmeydi? Ne için Toşkin tumanlar arı mamuri sudunu işi bu içe çora görülmeydi? Yine bir muhim cihata, siz yürüyüşsünüz. Bana Özbekistan Respublikası'nın amaldaki yer hakkındaki kodeksine diye bir karabütaylık. Uşbu kodeksinin 31. moddası da yuridik ve cismani şahslarının yer uçeskeleri bölgen hukuklarını davlat ruhatıdan ütkeziş meselesi bilgiler koyulgen. Şu kodeksinin 35. moddası da bu iş kanday amalga oşurulışı konunun tartıbı bilgiler koyulgen. Mana Oli Majlis Qonunçilik Palatası, senatörler hammalarız şu konunlarını, şu kodekslerini tasdiqlagansizlar. Hop, nega endi fermerni yerini noqonuniy olib qo'ydi deb iddao qilayotganlar mana shu 31 va 35-chi moddalarga e'tibor qaratmaydi, yo'q uni ko'rmayapsizlarmi? 31-chi moddada, Yer kodeksining 31-chi moddasida har qanday yuridik yoki jismoniy shaxsni yerga bo'lgan huquqi u doimiy mulk huquqi bo'lsin, u ijara huquqi bo'lsin yoki boshqa huquq bo'lsin belgilangan tartibdagi davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan keyingina tan olinadi, amalga kiradi, kuchga kiradi deb belgilab qo'yilgan. Va uni shakli, tartibi, qancha muddatda berish kerakligi ushbu moddalarda belgilangan, 31-35 moddalarda. Birorta sizga murojaat qilayotgan yoki vazirlar mahkamasiga murojaat qilayotgan birorta fermerning qo'lida mana bu hujjat yo'q. Mana shu tartibdagi guvohnoma bo'lishi shart. O'sha mana hozir iddao qilinayotgan yerdan uzoq muddatli foydalanish shartnomasi bor deb iddao qilayotganlar shartnomani yaxshiroq o'qisin. O'sha shartnomada yozib qo'yilgan ushbu uzoq muddatli yer ijara shartnomasi tuman hokimligi bilan fuqaro paloncha o'rtasida fermer xo'jaligi o'rtasida tuzilgan bo'lib, tegishli qonunda belgilangan ravishda tartibda davlat ro'yxatidan o'tgandan keyin kuchga kiradi deb aniq qilib belgilab qo'yilgan. Oq qog'ozga qora bilan yozib qo'yilgan. Marhamat, siz ham shu bilan bir tanishsangiz yaxshi bo'lar edi. Lekin mana shunaqa qonunni talabi hech kim bajarmayapti. Buni hech kim so'ramaydi ham. Demak, so'rash kerak ham emasga o'xshayapti. Mana Surxonkotning tekstil korxonasi ushbu guvohnomani olgan. Jumladan o'rni kelganda aytishim kerak, Surxonkotning tekstil korxonasi tuman hokimining, Qizilq tuman hokimining 1470 sonli qarori asosida yer olgan emas. Tuman sessiya xalq deputatlari tuman kengashini sessiyasining qarori bilan ham yer olgan emas. Yer ijara shartnomasi Surxonkotning tekstil korxonasi bilan, xorijiy korxonasi bilan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 534 sonli 20 avgust 21 yildagi qaroriga asosan tuzilgan va ajratilgan.
bu haqda, ya'ni bu Vazirlar Mahkamasining qarorini sudga berib, uni bekor qilish haqidagi mana yuqorida aytib o'tdim, fermerlarning barcha arizalari 3 etapda rad qilingan. Birinchi instansiyadan ham, apellyatsiyadan bekor qilingan bu narsalar. Lekin buni nimagadir siz ham savol bermagansiz, boshqa kishilar ham bu haqda gapirmayapti. Men shu o'rinda bizni Surxonkotdin tekstil korxonasini uzoq muddatli yer ijara shartnomasini sizga ko'rsatib o'tmoqchiman. Vazirlar Mahkamasining qarori asos qilib ko'rsatilgan. 534-yilda qaror asos qilib ko'rsatilgan. Marhamat, mana shu Vazirlar Mahkamasining qarorini bekor qildirsin, o'zgartirsin. Olaversin qancha xohlasa. Lekin Vazirlar Mahkamasining qarori O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga asosan bajarilishi barcha uchun majburiy bo'lgan majburiy xarakterdagi qonun akti hisoblanadi. Siz yurist sifatida buni yaxshi bilasiz. Buni ularga ham bir tushuntirish kerak. Shularga qo'shimcha ramchi yana aytmoqchimanki, o'sha 14 ta fermerni 2020-yilda qilgan Oliy Majlisga borib qilgan murojaatlari bo'lgan. O'sha murojaatlarda sizga dastlab borganlarida siz men eshitishim bo'yicha aytgansizki, men yangi yildan deputat qilib saylanganman. Qiziliqdan emas. Shu uchun bu masala bilan qiziliqdan saylangan deputatlar borib shug'ullansin, siz shularga murojaat qiling deb o'zingiz ixtiyoriy ravishda bularga havola qilgansiz. Ya'ni qiziliqdan, Surxondaryodan saylangan Oliy Majlis deputatlariga havola qilgansiz. Sizni mana shu taklifingizga asosan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasining deputati Xo'jamqulov Hazratqul Abduqodirovich 76-chi Sherobod saylov okrugidan va Qurbonov, hozirgi kunda marhum Qurbonov Abdurahim Ishonqulovich 80-chi Qiziliq saylov okrugidan kelib, o'rganib hujjatlarini, barcha amalga oshirilgan ishlar qonuniy deb tegishli ma'lumotnomani tuzib, Oliy Majlisga etib topshirgan, kanselyariyada turibdi. Qiziqsangiz, olib o'qishingiz mumkin. Bundan tashqari 21 yilni fevral oyida bular takroran borganidan keyin Senatning ikkita a'zosi kelib, yana shu masalani o'rganib va amalga oshirilgan barcha ishlar va qabul qilingan normativ hujjatlar, qarorlar to'g'ri qabul qilingan, qonunan qonun buzish holatlari yo'q deb ma'lumotnoma yozib ketgan. Bu narsaga bir e'tiboringizni qaratishni xohlardim. Shu uchun bu yerda kechagi chiqishingizda men e'tibor bilan kuzatsam, demak, xalqni davlatga bo'lgan nafratini qo'zg'atish degan masalalar ham bir ovoz chiqib ketgan, shunaqa gaplar ketgan. Men o'ylaymanki, yurist sifatida avvalo bu narsaga o'zingiz e'tibor qilsangiz yaxshiroq bo'lar edi. Men agar sizga nisbatan boshlanishda so'zimni boshlanib, murojaatimni boshlanishda aytib o'tdim, shaxsingizga tegish, obro'yingizni to'kish yoki boshqa bir niyatim yo'q. Xolis Alloh guvoh, xolis yurist sifatida o'zimni munosabatimni bildirdim. Har qanday muloqotga doim tayyorman. Telefon raqamlarim barcha o'sha fermer xo'jaliklari rahbarlarida arza qilib borganlarning qo'llarida ham bor. Barcha bizni koordinatlarimiz bor. Biz bilan uchrashmoqchi bo'lsangiz, chaqirsangiz, kerak bo'lsa boramiz. Kelamiz desangiz, xush ko'rdik, kutib olamiz. Kelib bemalol tanishib, o'zingiz xulosa qilib ketsangiz, bu yerdagi ahvol bilan tanishib ketsangiz, juda ham yaxshi bo'lar edi deb o'ylayman. Yana so'zimni oxirida murojaatimizni tinglayotgan fuqarolarga bir aytib o'tmoqchimanki, har qanday gaplarga uchmasdan biz bir yoqadan bosh chiqarib, hamjihat bo'lib, aka-uka bo'lib, bir-birimizni tushunishga harakat qilib, muhtaram prezidentimiz rahbarliklarida harakat qilsak, men o'ylaymanki, albatta bizning iqtisodiyotimiz ham yaxshi bo'ladi. Mana bunoqa ko'ngilsiz voqealar, hodisalar ham bo'lmaydi. Biz bir nechta takliflarni kiritdik. Hozir ham shu takliflarimizda qolamiz. Mana marhamat, kelishsin. Kim bilishdan qat'i nazar. Agar rais bo'lib ishlamoqchi bo'lsa, marhamat, biz salohiyatiga qarab, uni imkoniyatiga, bilimiga qarab, agronom bo'lsa agronomlik, boshqasi bo'lsa boshqasi, har qanday holatda ish bilan ta'minlab, o'zaro aka-uka bo'lib yaxshi ishlashga biz doim tayyormiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.